Assalomu alaykum, mani obunachilarim, mehribonlarim. Man hozir auditoriyamdagi ayol qizlarga bir onlayn ish taklif qilmoqchiman. Bu qonuniy o'z sertifikati ham bor, bo'lmasa tavsiya qilmasdim. Eshitgan bo'lsanglar kerak, Turkiyani Ersak firmasi bor va sizlar ushbu firmada onlayn ishlasanglar bo'ladi. Uyda o'tirib ayollar bemalol sotsa ham bo'ladi. O'zi Turkiyada ham manaman degan boylar ham Ersak firmasidan foydalanishadi, bilsanglar kerak. Bu yerda ishlashinglar hammasi qonuniy bo'ladi. Sizlardan pasport so'raladi hamda rasm so'raladi va sizlar bu yerda документальный ishlaysizlar. Va sizlarni ishlab topgan pulinglar vaqtida beriladi, oyliginglar. 15 kun o'tib ketib, 20 kun, bir oy o'tib ketib, unaqa narsalar bo'lmaydi. Vaqti bilan olasizlar. Xohlasanglar наличие olasizlar, xohlasanglar plastiginglarga tashlab beriladi. Faqat bu yerda bir martalik xarid bor, undan keyin hamkor taklif qilib, bemalol oylikka chiqsanglar bo'ladi. Hozirgi paytda bronza medali bor liderlar 30-35 milliongacha oylik olishyapti. Chunki o'sha bronzagacha yetib chiqishganda ular. Faqat bu ish hammasi qonuniy.